Assalomu alaykum barcha barchaga. Sizlar bilan men Usmon Ali, sizlar Furqat bozori kanalini tomosha qilmoqdasizlar. Bugungi video roligimiz video oblashgasidan ko'rganlaringdek, burchotkalar va uylarning sokoliga teriladigan sokollar to'g'risida video rolik bo'ladi. Xudo xolosa videolarimiz albatta sizlarga yoqadi degan umiddaman. Albatta yoqsa like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalımızda yangi mehmonlar bo'lsa, kanalımızga albatta podpisatsiya tugmasini bosib, obuna qilib qo'ysalaring, sizlarga bundan da qiziqarli, foydali video roliklarni chiqarishga harakat qilamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Furqat tumani Tomosha qishlog'idan. Video davomida telefon nomerlari qo'yib ketiladi. Albatta, kimgadir shu mahsulotlar kerak bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib, sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Dastlabki xizmatlarimiz ham yo'lga qo'yilgan. Qani unda videoni boshladik. Hurmatli obunachilar, videomizni boshladik. Xudo xolosa, bugungi chislomiz 10-yanvar chislosi. Furqat tumanida o'sha keskin havo sovish boshlandi mana bugungi kunimizga kelib. Xudo xolosa, sizlar uchun bir foydali video rolik qilishga harakat qilyapmiz. Bu xonadon Farg'ona viloyati Furqat tumani Tomosha qishlog'ini Guzar mahallasidan tayyorlanadi. Yangi ish boshlagan ukamizni mahsulotlarini sizlarga taklif etamiz. Albatta, endi ukamiz ish boshladi. Mana shu ko'rib turgan joylaringiz ukamizni ishxonasi hisoblanadi. Qani uka, kelingchi, bir mahsulotlaringizni ko'rsatib, xalqimizga albatta ko'rsatib qo'yamiz. Ma'qul kelganlar telefon nomer orqali o'zingiz bilan aloqaga chiqib, sotib olishlari mumkin bo'ladi. Hozir bu burchotkalardan boshlayveramiz. Bu burchotkalaringizni necha xil turlari bor sizda? Burchotkalarimda hozir menda 3 xil turi bor. Yulduzcha nomi, yana bola, sug'diyona. Hozir yangi ishni boshlaganim uchun qolplar jindi kamroq. Bu yil xudo xolosa qolplarni 5-6 xilga ko'paytiramiz yana. Xudo xolosa aka-ukalar, endi hamma ish boshlaganda albatta 2 xil, 3 xil turi bo'ladi. Ukamizni ham jindi mablag'iga qarab turib, bu yil xudo xolosa ishlarni oldiga surib ketadi. Albatta, hozirda bor mahsulotlarimiz mana ko'rib turganlaringizdek, nima deyildi buni nomi? Yulduzcha. Yulduzcha deyilar ekan. Endi ko'pchilik akalarimiz bilsa kerak. Buni nomi? Yana bola. Yana bola, ha, o'sha eski variantidan, ha? Yangi variant. Yangi variantmi bu? Yangi variant. Ha. Bunisi nima deyiladi? Sug'diyona. Sug'diyona degan variantidan. Endi bularni narxlarini aytamiz. Masalan, Furqat tumani bo'yicha dastlabki ham qilib beraveramiz. Texnikalarimiz bor. Texnikalar bor, ham dastlabki qilinadi. O'zini narxini aytaylik, mana shu yerda turishi. Bu o'zimizning yulduzchamizning narxi 45 mingdan. Bulardiki 42 ming. Sug'diyonamizniki 40 mingdan. Ko'proq masalan, 100 kvadrat, 200 kvadrat olaman degan akalarimizga kelishtirib beriladi yanada. Shu bizning kanalimizdan ko'rgan aka-ukalarimiz bo'lsa, albatta yo'lda qilib berasiz. Yo'lda qilib beriladi. Hani yana hozir yangilik bo'lib turgan narsa uylarda sokliga sokldan bormi? Bor. Ko'rsating. Hozir to'p kelganmiz qolipini. Hurmatli aka-ukalar, mana hozirgi kunda bitta shu mana 2 xil rangda mana qizilidan sarig'idan bor ekan. 2-3 kunda yana boshqacha variantlar qoliplari olib kelinadi, deyapti. Endi hozir zakazga qarab tayyorlab berilaveradi. Zakazga qarab tayyorlab berilaveradi. Buni nomi nima deyiladi? Nog'ish sokul. O'sha travertning hisobida teriladi. Bu ham o'sha aka-ukalar, ustalar yaxshi bilsa kerak, mana orqasiga o'sha kafilni klei bilan uriladi. Kvadrat qanchadan qilib berilyapti endi bu ish boshlashga, xudo xolasa? Bu ish boshlashga 40 mingdan qilib berilyapti hozir. Hozirgi kunda 40 ming narxi. 40 mingdan qilib berilyapti. Rekaga urilgan bo'lsa 55 ming, 60 minggacha qilinyapti u. Rekaga uriladigan bo'lsa, orqasiga temir qo'yiladimi? Temir qo'yib beriladi, tunika. Uni endi o'zi terib yurgan usta akalarimiz o'zlari biladi. Mana ekranda telefon nomerlari qo'yib qo'yamiz. Bemalol sizga telefon qilib, uncha-muncha biz tushuntira olmagan nimalarni o'zingiz tushuntirib, xudo xolosa kelsa, kelishtirib sotsangiz bo'ladi. Mana aka-ukalar, hozir ukamizdagi bor zaxiralar sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Endi qo'ldan kelganicha albatta ish boshlashga chiqarib qo'yilgan. Latoklari ham bor ekan, ha? Ular hamma yo'q, hamma narsasi bor. Hovliga nima ketadigan bo'lsa, hamma yo'g'i bor. Mana aka-ukalar, hozirgi kunda ish boshlandi. O'zi ukamiz ishlari ham xudo xolosa yurib qoladi. Albatta sizlardan pardeshga ushbu videoga like bosib, aka-ukalarimizga tarqatib qo'yasizlar, bir savob bo'ladi.
ukamizni ham xudo xolasa ishlar yurib ketadi aka. Albatta xudo xolasa. Mana shu ekrandagi telefon nomerlarga bemalol telefon qilaversiz. Ukamizni ham o'zingizni ham bir ko'rsatib qo'ylik. Biz obunachilarimizga bir salom ta'riflaysiz bo'lsa. Assalomu alaykum. Bozor TV obunachilari. Furqat bozori. Furqat bozori obunachilari. Men tomosha tuman Furqat tuman tomosha qishlog'idan Ahrorman. Burchatgacha yangi boshladim. Ilgaridan kuyib kelganmiz. Endi ish faoliyatimizni hozirda yangi boshladik. Murojaat qilaverasizlar, xudo xolasa qo'ldan kelgancha orzoroq qilib, bir endi bor cho'ntak boqib berilaverasiz, xudo xolasa. Mayli uka, ishlaringizga omad, xudo xolasa, sizni ishlaringizni yurib ketishiga mana shu kanalimiz kuzatuvchilari albatta yordam beradi degan umiddaman. Keyingi videolarda xudo xolasa ko'rishguncha.